Emotsiya qiling, emotsiya. Брат, emotsiya qiling. Ey, baraka. Qilamiz. Давай, давай, qilamiz, давай. Qanday Go. qilamiz? Ketdik. U ketdi. O, бля, причёска lar bugun boshqacha. Xullas, tepada bitta крыса o'tiribdi. Давай, ketdik. Oh, блядь. Aka, o'lik yem otyapti odamni, блядь. Shunaqa sheriklaring bo'lsa, maza qilib o'ynaysan-da, lekin bor-u. Endi nokatda naqab turganda men emotsiya bajaraman. Basharing ko'rib. Bo'ldi, bo'ldi aka, siz nima desangiz shu-da aka. Ketdik, poyezd chaqirib kelamiz a. Jim, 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 odam, odam. E, salom брат, nima gap, tuzimisiz? Men anu брат turib kelgunimcha bu yoqda sherigimizni urib давить qilib yuborishibdi. Hozir o'sha брат ni xo'rlaymiz. Ketdik, ketdik, bu брат ni xo'rlaymiz, ketdik. И o'ldirib yubordi. O'ligini ustiga bo'lsa ham kulak qilib qo'yaman, menga farqi yo'q. Hozir men sizlarga fokus ko'rsataman. Qani, abrakadabra, bum! Ketdik aka, chiqing, zonaga kiramiz. Ketdik. Mana nima bu? Bu Titan nomli maxluq. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Videoni davomi profilda.